Assalomu alaykum. Saroy bozor kanali obunachilari, obunachilar 11 bosh molim bor, xudo xolasa narxlari yengil bo'ladi. Bittadan like bosib, obuna bo'lib qo'yasiz. Zo'rlarni olib kelganman. Mashalloh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Saroy bozori kanali hurmatli obunachilari. Bizni muntazam ravishda, tasodifiy ravishda kuzatib borayotgan YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Buqa ishqibozlari mana bunday yemga tayyor boqma buqa ishqibozlari. Mana bugun sizlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur optimchilar va arzonchilar yig'ilgan Saroy qishlog'i Toshloq mahallasidan siz tanigan, siz bilgan arzonchi optimchi akamiz, ya'ni Abdulhoshim akamizni Mini Mol firmasidamiz. Obunachilar, xudo xolasa bugun Abdulhoshim akamizga mana bunday buqalarni inshaalloh puli yengil variantlaridan kelibdi. Bularni syomkasini qilganmiz, layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Bugungi kunimiz xudo xolasa 7-aprel, hop, haftaning payshanba sanasi 2026-yilda video syomkalarimizni qilyapmiz. Qani bo'lmasa so'z navbatini Abdulhoshim akamizni o'zlariga bersak, bularni yosh oyligi qanaqa, qachon keldi, nima yeb ichyapti, barcha ma'lumotlarni o'zlaridan olib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Omonbek mirzo, yaxshimi? Charchamasdan olib kelib oldingizmi? Olib keldik, uka, xudo xolasa 11 bosh. 11 bosh. 11 bosh. Yaxshi, arzonlardan olib keldik. Imkon qadar. Imkon qadar. Imkon qadar olib keldik. Xudo xolasa uka, qara. 1 2 3 Hop. 4 5 6 ta. Hop. 1,5 yosh atrofida. 1,5 yosh atrofida yemni bosib bersa bo'laveradi. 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 Hop, Bosib birinchisiga mana bunday to'qol variantidagi, ya'ni shoxi o'smaydigan variantidan obunachilar, xudo xolasa. Garbonoslarini ham ko'ringlar, o'ta go'zal holatda inshaalloh. Molda yeb ichari o'ta go'zal holatda. Tepa qismi, yon qismi, oyoqlari xudo xolasa inshaalloh baquvvat. Orqa boshi ham inshaalloh o'ta go'zal holatdagi buqamiz obunachilar. Hop, bu birinchi buqamiz. Suyagi buzuq variantidan ekan. Hop, Omonbek, bo'yi necha chiqyapti buni aka? 120 plyusga olishaveradi. 120 plyusga ketaveradi. Ketaveradi. Hop. 19 million so'm. Hop, 19 million so'mga xayri bor. Xayri bor. Hop. Undan Omonbek, keyingi buqamiz. Keyingi 5 taligimiz. 5 ta 5 tasini bitta joyga. 5 ta bitta joyga. Mayda. Videomiz ham to'g'ri cho'zilib ketmasin. 120 ekan boshi. Hop, obunachilar, birinchi ko'rib turgan buqangiz bo'ylari 120 santimetr. Mana oyoq qo'llarini ko'rib turibsizlar. Oyoq qo'llarini ham inshaalloh bir joyda turmagan mol mana. Stakan tuyoq xudo xolasa. Hop, bu birinchi buqamiz. Ikkinchi buqamiz obunachilar. Suyagi buzuq. Xudo xolasa bo'ylari ham bo'ydor. Shu holatda inshaalloh semirsa bo'ldi obunachilar. Omonbek, bu 120 oshish chiqyapti bu ham. Hop, 120 oshish chiqyapti. 20 ga olishadi. Bir birinchisini 120 o'lchadimi? Bo'laveradi. Hop, obunachilar, ikkinchi buqamiz xudo xolasa. Bu ham 120 oshiq. Hop, 120 Qara. oshiq. 120, 120, 120, 120 bo'lsin-da. Hop. Mana Mana uchinchisi bo'lyaptimi shunda? uchinchisi. Bu oqbosh to'rtinchisi obunachilar. Hop. Bo'ldi, bo'ldi. Bu tarafdan bunisini ko'rsataylik endi. Obunachilar, bu ko'rib turgan buqachalaring xudo xolasa, bu beshinchisi. Beshinchisi. Hop, beshtasiga xudo xolasa bitta narx aytamiz. Narxini keling bu yoqqa, bu yoqqa keling aka. Qo'lni bering. Beshta qarab turing-da. Siz ham bitta odam bilan gaplashing, beshta odam bilan Bo'ldi. gaplashmang. Bo'ldi. Telefon qilib yengil. Yengil. Baland bo'lsa so'rayman. Baland bo'lsa so'raverasiz. 18 million 500 ming so'mdan xayri ham bor. To'g'ri aytdimmi? Ha, yana. Ya bo'ldi, mana xayri bor. Telefon qilsin, alo deyishsa. 18 million 500 ming so'mdan Toshkentgacha olib bortirib berasiz. Vodiy bo'ylab o'tib berasiz. Ketaveradi. Barakasini bersin. Otangizga rahmat. Qadrli obunachilar, hop, beshtasini bitta joyga olaman degan obunachiga toshkentlik akalar, ukalar bemalol telefon qila olasizlar. Narxi 18 million 500 ming so'mdan narx qo'yilyapti. Hop, bularni tanlab olishga narxini nima deymiz aka? Hop. Ana shunday ketaveradi. Tanlab olishga ham o'sha narx. O'sha narx. Mashalloh. Otangizga rahmat. Hop, Bir joyga bo'ladigan bo'lsa o'tib beraman ozgina. Bitta narsada qarab turing. 6 ta qilib olsa nechi pul qilib berishadi? Narini qo'shib olsam, Ha. Ha. narini ham qo'shib olsa ketaveradi o'sha narxdan. O'tib bermayman lekin. Bo'laveradi. 18 million 500 ming so'mdan 6 tasini bitta joyga oling. Endi narigi katta buqamiz ham ketaveradi obunachilar. Telefon qilishga shoshilaverasizlar. Qiziq bo'lmasa undan keyingi variantidagi mana bunday shved suyagi buzuq variantidagi buqalarni ko'rsatishda davom etamiz obunachilar. Hop, bu birinchi buqamiz suyagi buzuq obunachilar. Xudo xolasa mana, lekin orqa korpuslar mana. Korpuslar yaxshi lekin. Mol xullas shu. Bu 18 ga olsin Omonbek buni. Hop. Buni 18 ga. Keyingisi ham Omonbek 1, 2, 3, 4, 5 tasi. Hop, 5 tasini bitta narx aytamiz. Bitta narx aytamiz. Hop, bo'lmasa sekin varaqlab o'tkazavering. Ikkinchisi Eston. Ikkinchisi Eston. Mashalloh. Bo'yini o'lchab qo'yaymi? Hop, bitta o'lchaylik bo'laveradi. 17. Hop, biri 17 santimetr obunachilar. Bu 18 ga olsin, buni 17 ga olsin. Hop. Buni ham o'lchab qo'yaymi? Bitta o'lchavlaylik. Shu ikkitasi bir xil ekan, bittasini o'lchab ko'rasiz. Ha. Bu 16 chiqyapti bu. Hop, 16 santimetr chiqyapti mana shu buqamiz obunachilar. Bular 15 tan ekan, Omonbek. Hop, quyug'i suyuqqa. Qo'yiq suyuqqa. Ha. Omonbek 5 tasini oldim deyishsa. Hop. 16 million 500 ming so'mdan xayri bor. 16 million 500 ming so'mdan. Beshalasi bir joyga 16 million 500 ming so'mdan xayri bor. Ichida plyusi bor. Mhm. Qaysi biriga plyus qilib berishadi? 2 dona plyusi bor. Hop. Necha pul plyus qilib berishadi? O'zlari deb telefon qilib, ana shu molchi deyishganda o'zi plyusini aytaman. Hammasiga plyus olib ketavermaydi. Mana aytib qo'yavering hali. Aha. Hali Bunga bor keyin. plyusi. Hop. Buni bor plyusi. Hop, bu ikkalasiga plyusi bor. Bor. Lekin narigilarga o'shanga yarasha minusi ham bormi aka? Bo'ladi-ku. Keyin qo'lni bering. Beshtasini bir yerga olsa Ha. 16 million 500 dan o'tib ham beraman. Ha. Beshtasini bir yerga. Hop. Tanlab olsa ozgina Ikkitasiga. plyusi bor, ha. Ikkitasiga. Ha. Plyusini ham mayli o'tib beraman, Omonbek. Hop. Chapcha o'tib beraman. Toshkentgacha olib bortirib ham berasiz. Toshkentgacha olib bortirib ham beraveraman. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Barakasini bersin. Otangizga rahmat. Qadrli obunachilar, keyingi beshtaligimizni narxiga qiziqqan obunachilar bo'ladigan bo'lsa, hop, 16 million 500 ming so'mdan narx qo'yilyapti mana shu beshtasiga. Albatta mana shu ikkalasiga ozgina plusi bor ekan. O'zlaring ham ko'rib turibsizlar mana. Ulardan ozgina bo'yi balandroq, eti ham ozgina kuchliroq ochig'ini aytganda. Xo'p, qadrli obunachilar, xudo xolasa buni 10 tasini bitta narxini eshitmoqchi bo'lganlar albatta laykni bosib turasizlar. Biz bo'lmasa 10 tasini bitta joyga narxini, ya'ni Abdulhoshim akamizni o'zlaridan bilib olishga harakat qilamiz hozir. Aka buni 10 tasiga narxiga qiziqishyapti obunachilar. 11 ta-yu. Bu 10 tasiga aytaylik, keyin 11 taga ham aytaveramiz. Omonbek qara. Xo'p. Telefon qilsin, kara-kara qilib shuni tushib beraman. Hmm. Ya hozir aytki desam, beyda bitta mol bekora berib qo'yishim to'g'ri keladi-da. Barakasini Telefon bersin. qilsin, kara-kara shuni aytib beraman aka. Bo'laveradi. Bo'lmasa obunachilar, hop, o'zlaring eshitlang. 11 tasini bitta joyga olaman degan obunachiga ham narxini inshaalloh chiqarib beraman deyaptilar. Albatta, Xudo xolasa mana bunday bu qolaman degan obunachiga videoni maksimal darajada jo'natib qo'yasizlar. Qani bo'lmasa biz bo'lmasa shu yerda video syomkamizni yakunlaymiz. Kelgusi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling obunachilar.